muhim voqea hodisa tafsilotlari bilan efirda taftish o'z informatsion dasturi. Assalomu alaykum. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev boshchiligida 15-iyun kuni oliy ta'lim muassasalariga qabul jarayoni bo'yicha videoselektor yig'ilishi bo'lib o'tadi. Ma'lum bo'lishicha, ushbu yig'ilishda ta'limga oid turli topshiriqlar berilishi, qabul jarayonlariga oid yangiliklar ma'lum qilinishi kutilmoqda. Jahon banki O'zbekistonga shaharlarni rivojlantirish uchun 100 million dollar ajratadi. Ma'lum qilinishicha, ushbu pullar O'zbekistonga juda past foizda va 30 yilgacha bo'lgan muddatga imtiyozli kredit shaklida beriladi. Bugundan O'zbekiston hududida 2000 so'mlik va 20000 so'mlik pullar muomalaga chiqarildi. Yangi kupyuralar surati ijtimoiy tarmoqlarda tarqaldi. Jizzaxda oliy ta'lim muassasalarining soni yana bittaga ko'paydi. Jizzax shahrida 2022-2023 o'quv yilidan Qozon federal universitetining filiali faoliyat boshlaydi. Filialda professor-o'qituvchilarning kamida 40% Qozon federal universiteti hisobidan ta'minlanadi. Dasturimiz orqali sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz hozircha shular. Bizni kuzatishda davom eting.